Assalomu alaykum aziz obunachilar. Klinikamizga 2019-yildan beri tashrif buyuruvchi bemorlarimiz kelgan. Navbatdagi ko'rik uchun. Xo'p, bemorlarimiz bilan hozirda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Qayerdan keldinglar? Toshkent viloyatidan. Toshkent viloyatidan. Xo'p. Farzandingizning diagnozi qanaqa? Epilepsiyada. Epilepsiya diagnozi qo'yilgan. Xo'p. Bizga qachon tashrif buyurdinglar? 19-yil 19-yildan boshlab tashrif buyurishni boshladinglar. 28-yanvar mayda. Mayda, xo'p. Bizdan oldin qayerlarga murojaat qildinglar? Qaysi viloyatlarga? Boshqa viloyatlarga bormaganmiz, o'zimizda davolangan. Toshkentda. Natija bo'ldimi? Natija bo'lmadi. Natija bo'lmadi. Bizga kelganingizdan keyin qizingizda natija bo'ldi, o'zgarish bo'ldi. Epilepsiyasi kamaydi. Xo'p, birinchi shu kasallik holatida bizga kelishingizdan oldin epilepsiyasi kuniga yoki bir haftada yoki 10 kun yoki bir oyda necha marotaba takrorlanardi? 10-15 kunda 7 marta 8 martagacha bo'lardi. 10-15 kunda 7 marta 8 martagacha bo'lardi. Xo'p, bizga kelganingizda bu yog'ida shu 3 yilda, 4 yilda bu yog'ida qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Biz lechini olib ketgan dekabr oyida oxirgisini oldik. Shundan keyin 5-6 oy bo'lmadi-da. Keyin yana kelmoqchi edik, mana pandemiya boshlanib qoldi. Keyin kela olmadik. Hozir 1,5 oy, 2 oyda, 1 oyda ham bo'lmadi. 1 oyda 1 martadan. 1 marta. 1 marta 2 marta bo'ladi. 2 martadan. Xo'p, ovqatlanishlari qanaqa? Ovqatlanishlari hozir yaxshi. O'sha nima bo'lganda epilepsiya bu o'tgandan keyin 1-2 kun yaxshi ishlahasi bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Xo'p, yana qanaqa o'zgarishlarni sezdingiz? Klinikamizga tashrif buyurib, shu lecheniyalarni olib, davolanganingizdan keyin. Epilepsiya ancha yo'qoldi-da? Ancha yo'qoldi. Xo'p, klinikamizda yotib davolandinglarmi yoki kelib dorilarni? Yotib davolandik. Necha kun yotdinglar? Birinchi yotishimizda 13 kun. 10 kun, 3 kun bonus bilan. Keyin 3 kun davolandik. 3 kun davolandinglar. Xo'p. Hozir ancha qizingizni holati demak yaxshi. Yaxshi. Hozirda yana yotish uchun keldinglarmi yoki yotish uchun keldinglar? Xo'p. Hozir sharoitlarimiz, qulayliklarimiz yoqyaptimi? Yo'q, bo'ladi. Yaxshi. Xo'p. Aziz obunachilar, rahmat e'tiboringlar uchun. Videomizga like bosib, kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar va albatta mana shu bemorimizni tez orada sog'ayib ketib, to'liq holda sog'ayib onasini bag'riga qaytishligini tilab qolib, chiroyli kommentariyalar, yaxshi niyatlar bildirishingizni so'raymiz. Rahmat nomlari. Ayta oling, xola. Meditsina fanlari kandidati nomzodi Shukrulla Jalilovga tan sog'lik, oilaviy baxt tilayman. Tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Endi kelishimizda yangi yutuqlarga, yangi professor degan nom olishiga Allohdan so'rab qolaman. Inshaalloh. Ta'zim qilaman. Mayli, rahmat xola.